Ha do'stlar, Suxrobek Рефери данного поединка Axel van Kemenade from Belgium, Belgiya. Referini otini eshitmay qoldim. Demak, birinchi raund boshlandi do'stlar. Birinchi raundga start berilmoqda. Bo'y borasida ustunlik hamyurtimiz tarafida. Ha, Dog'istonlik jangchilarning asosan bazasi kurash bo'lishini yaxshi bilasiz. Lekin bugun Shohrux aynan ushbu misolga teskari holatdagi jangchi tashrif buyurgan Dog'istondan, ya'ni Sharabullet. Sharabullet albatta. Faxriy mehmon Suxrobbek sifatida. Kattajonovda ham o'zi aslida kurash yomon emas. Yodingizda bo'lsa, Merab Dvalishvili bilan sparring jarayoni tarqab ketgan internetga. Merab Dvalishvilini yaxshigina uchirgandi. Nafaqat Merab, havo yo'llari. Aljamen Sterling bilan ham kurashgan. Ana Aynan o'sha Dubayda TKMMA Fit zalida. Ehtiyot bo'lish kerak a mana bunday zarbalardan. Ikkala jangchida ham asosiy ustunlik o'sha submissionlar orqali g'alabada ekan. Ibrohim Halilda ham demak 7 ta g'alabasi submission orqali, bittasi nokaut. U umuman janglarni hakamlar qarorigacha olib bormas ekan. Umuman mag'lubiyati ham, g'alabasi ham muddatdan avval bo'ladi doim. Suxrobbek Otajonovda esa bitta nokaut, 4 ta submission, ikkita hakamlar qarori orqali g'alaba bor. Ammo mag'lubiyati hech qachon muddatdan avval bo'lmagan. Agar mag'lub bo'ladigan bo'lsa, faqatgina hakamlar qarori orqali mag'lub bo'ladi. Oh. Biroz xavfli zarba, lekin vaqtida qo'lini qo'ya oldi Otajonov. Hali ham o'sha o'rganish ishlari olib borilmoqda, raqiblar ko'nikishmoqda bir-birlariga. Ajoyib zarba. Yaxshi kutib oldi. O'ng qo'lda to'g'ridan yo'llangan zarba bilan Otajonov. Oktagon markazida jang davom etyapti hozircha. Ko'rdingizmi? Bo'lyapti mana bu yerda zarba ketma-ketligi, o'zi ham qabul qilib oldi Suxrobbekni. 3 ta aniq zarbaga bitta. Tizza zarbasi ham o'tdi Otajonovni. Lekin mana asta-sekin oldinga boryapti, ta'qib qilyapti. Ibrohim Halilov. Ibrohim Halilov. Kick zarbasi. Suxrobbekni jang uslubi menga juda yoqadi. O'zi mana shunday ajoyib vaziyatlarda ham o'ziga qandaydir bir vaziyat yarata oladi. Uppercut zarbasi noaniq. Yaxshi. Oyoq harakatlari ham yaxshi rivojlangan Otajonovda. Footwork. Mana endi takedownga urinish bermadi. Ochiqchasiga kirishga harakat qilib ko'rdi. Biroz tayyorgarliksiz harakat qildi ushbu takedownni amalga oshirish uchun. Elxan Ibrohim Halilov. Zarbalar almashinuvida Otajonov anchagina ustun ko'rinyapti. Aniq o'tkazyapti zarbalarni. Ha, bo'y borasidagi ustunlik, qo'lning uzunligi baribir foyda beryapti. Yana bir aylanma zarba, round kick. Yana bir o'ng qo'l zarbasi. Aniq. Oyoqni Mana endi tutib oldi, oyog'ini berib qo'ydi, lekin bermayapti. Bermayapti, aksincha qarshi hujumda tuta olyapti Otajonov. O'zi Suxrobni takedown qilish ham oson emas. Oh. Middle kick, Zarbalar front kick. yiqilyapti. Oh, hujum jiddiy amalga oshirilyapti. Yana bir tizza zarbasi. Ortga chekinmoqda Ibrohim Halilov. High kick. Qo'lini qo'ya oldi. Uppercut. Chap qo'l zarbasini o'tkazib yuboryapmiz. Juda chiroyli harakat qilyapti. Birinchi O'ziga raqamli. o'ziga ishonch juda ham yuqori. Birinchi raqamli Otajonovda. jangchi bo'lib ishlayapti Otajonov raund boshidan buyon. O'tkazib oldi Ibrohim Halilov ham. Oldigi qo'l, yon tomondan yo'llangan zarba. 10 soniya Aniq bo'ldi. qolyapti. Va shu pallada birinchi raund o'z yakuniga yetdi. Atajanov ishonch bilan harakat qildi birinchi raundda va haqli tarzda raundni o'z hisobiga yozib qo'ydi deb bemalol ayta olamiz. Bir daqiqalik tanaffus. Ikkala jangchi ham kerakli xulosalarni chiqarishadi. Press konferensiyada men uchun eng kulgili holat Suhrob Atajanovning javobi bo'ldi. Ana savolni eslasangiz, agar raqibingizga sizni mag'lub qilish uchun bitta maslahat bera olsangiz, u qaysi bo'lardi desa, hech qanaqa maslahat bermayman, u o'zini bilganini bosaversin, men ham o'zim bilganimni bosaman dedi. Bunaqa javob menimcha boshqa bo'lmadi. Qolganlar uni fikriga qo'shildi. Ha, qo'shilib ketishdi. Ha do'stlar, birorta o'zbekistonlik referi ishlamadi hali. Yo'q, kecha Jasur Alijonovning o'zi aytgan, o'zbekistonlik referilar qo'yilmagan bu kartga umuman. Demak, ikkinchi raund boshlandi. Do'stlar, eslatib o'tamiz, o'ta yengil vazn toifasi 61,2 kilogramm hamyurtimiz Suhrobbek Atajanov dog'istonlik Elxan Ibrohim Xalilovga qarshi jang qilmoqda. Birinchi raund ajoyib tarzda o'tdi. Hamyurtimiz ustunligida albatta. Aniq zarbalar soni ko'p bo'ldi. Rang-barang harakatlar. Asta-sekin, oh, mana tuta oldi Ibrohim Xalilov ham. Lekin u qadar kuchli emas zarbasi. Asosan Mana. Oh, tanaga seriyalarni bir qancha ijro etyapti. seriyalarni ko'ryapmiz. Asosan stoykadagi jangni ko'ryapmiz va qiziq bo'lyapti bu jang juda ham. Doston vakili albatta kurashga harakat qilyapti, lekin uddalay olmayapti. Jeb zarbasi yaxshi. Yana O'tyapti, o'tyapti ushbu zarba. Jeb o'tyapti Atajanovda. High kick. Ah. Yana oldin qo'l aniq. Yaxshi kutib oldi. Oh, muvozanatdan chiqarib oldi do'stlar. Oh, qanday zarbani o'tkazib Yana. oldi. Jang parterga ko'chyapti. Juda qiyin vaziyat Ibrohim Xalilov. Loki ketma-ket seriyalar, zarbalar. Oh, hali taslim bo'lgani yo'q Ibrohim Xalilov. Mana bu esa, Oh, mana bu mana bu esa esa juda og'ir zarba nuqta edi. bo'ldi, mana bu. Bu esa nuqta edi. Atajanov Suhrobbek chiroyli tarzda g'alaba qozonyapti do'stlar, muddatidan oldin. Qoyil. Va birgina vaziyat yaraldi va mana shu vaziyatdan unumli foydalanib ketyapti Suhrobbek Atajanov. Bu albatta professionallarga xos ish. Ibrohim Xalilov Takroriy lavha. Juda kuchli zarba o'tkazganidan so'ng ham taslim bo'lgisi kelmadi, lekin o'sha tizza zarbasi baribir uni Mana shu yerda mavzunatdan chiqqan ekan o'zi. Mana e'tibor bering, taslim bo'lgisi kelmadi. Lekin Pleni uni taslim etdi. Nuqta qo'ydi jangga. Raqibga minnatdorchilik bildiryapti. Suhrobbek qarsak chalib qo'yapti albatta bunday matonatli jangchilarga arzishadi. Shu tariqa do'stlar, Suhrobbek Atajanov g'alabalar sonini 9 taga yetkazib oldi. Tashkilotchilardan biri Bekzod Umarov oktagonda va Atajanovning fikrlariga quloq tutamiz hozir. TKO по техническим нокаутом одержал Fight Suhrobbek Atajanov!